Voy. Qornim to'ydi, a? Ha, ye. Tish orasi bir narsa kirib qolyapti, chiqmayapti halicha. Ye, nima qilamiz? Зубочистка olib kelasanmi? Bo'ldi, qarab ko'racha. Yashab buziladi, chiqmasa. Yurak tashlasa chiqmay qoladi. Sizda ham shunaqa ekanda. Ha, bo'lib ketchi, зубочистка. E, usta, Ikkitalar tugatib yuborman, ketib qoldim o'zim. Tugatib yuboribsiz, u mehmonlarga ham qosimda. Ya, mana tugatdim. Voy, uni зубочистка ko'p ekan, tanlab yuboring o'zimiz. Tanlab ishlatamiz ekan. Shunaqa deyapti-ku ko'pchilik. Bo'ldi, ikki. Shagird, qayerga ketyapsiz? O'zingiz зубочистка so'radi o'zim. Mana. Ne зубочистка lar? Biz зубочистка mi? Ha, tanlab olasiz mana. Ha, bu terakda gurgut cho'pak-ku. Urguchi pahmi? Bu mushtlash kerak, tishga sig'maydi-ku. Birorta qo'yboltani topish kerak. Video olyapti. Aytdim. Hamma ko'rganda mashhurga o'xshab kuchayib ketyapmiz. Video olyapti. Shunda Videolar olayotgan bo'lsa, mana muxlislarga tilaklar. Hammani oilasida tinchlik, xotirjamlik, xursandchilik bo'lsin. Shogirddan ham bitta tilak. O'shanga Bo'ldi, ko'p gapirib yubordim. Kuzatib borishda davom etinglar, bizga obuna bo'linglar. Ha. Hmm.